Assalomu alaykum. Qadrli o'quvchilar. 9-sinf ona tili darsiga tayyormisiz? Demak, mashg'ulotlarimizni boshlaymiz. Bugungi mavzuni daftaringizga yozib oling. Sodda va qo'shma gaplar. O'tgan darsimizda bir nechta topshiriqlar bergan edim. Keling, o'sha topshiriqlarni tekshirib olsak. 22-chi mashq. Gaplarni ko'chiring, ulardagi undalma va kirish so'zlarining ma'nolarini izohlang. Birinchi gap. Axir, oriyat o'zbekning vijdoni emasmi? Ikkinchi gap. Ayol kishiga avvalo ona deb qarasak, hammasi joy-joyiga tushadi. Uchinchi gap. Komila nihoyat tavakkaliga bir qovunni uzdi-da hidlab olib chiqdi. 4-chi gap. Umuman odam bolasi tug'ilibdiki, nimanidir himoya qilib yashaydi. 5-chi gap. Kuchli shovqin nafaqat katta yoshdagi kishilar, shuningdek o'quvchilar faoliyatiga ham zarar keltiradi. Ushbu gaplarimizda quyidagi kirish so'zlari ishtirok etgan ekan. Axir so'zi gap boshida kelgan. Avvalo so'zi gap o'rtasida kelibdi. Uchinchi gapimizda nihoyat so'zi gap o'rtasida qo'llangan va har ikki tomonidan virgul bilan ajratilgan. Umuman so'zi gap boshida kelgan, undan so'ng virgul qo'yilgan. Shuningdek so'zi gap o'rtasida qo'llandi va virgul bilan ajratildi. Endi ushbu kirish so'zlarimizning qanday ma'no ifodalayotganligini tekshirib ko'raylik. Axir so'zi ta'kidlash ma'nosini, avvalo so'zi fikr tartibini, nihoyat fikr xulosasini, umuman bu ham fikr xulosasini, shuningdek so'zi esa fikr dalilini bildirgan ekan. Tekshirib oldingizmi? Bugungi darsimizning shiori bilan tanishing. Zahiriddin Muhammad Boburning quyidagi g'azaldan keltirilgan baytni yozing, yodlab oling. Bor elga yaxshilik qilg'ilki mundin yaxshi yo'q. Kim degaylar dahraro qoldi falondin yaxshilik. Baytdan anglashiladiki, inson bu dunyoda faqat yaxshi nom qoldirish kerak ekan. Qo'lidan kelgancha insonlarga yaxshilik qilish kerak ekan. Zero insondan faqat yaxshilik qoladi. Bilib oling. Gaplarning turlari juda ham ko'p. Gaplarning ifoda maqsadiga ko'ra turlari, gaplarning his-hayajon ishtirok etish, etmasligiga ko'ra turlari va mana gaplarning tuzilishiga ko'ra turlari. Gaplar tuzilishiga ko'ra sodda va qo'shma gapga bo'linar ekan. Buni siz quyi sinflarda ham o'tgansiz. Eslang, sodda gap nima? Qanday gaplar sodda gap bo'lardi? Bilib oling. Bitta kesimlik belgisiga, mazmuniy va ohang tugalligiga ega bo'lgan gap sodda gap deyiladi. Ya'ni sodda gapda kesimlik miqdori bitta bo'lish kerak ekan. Sodda gapga misollar keltirilgan. Diqqat qiling. Kuz keldi. Men maktab o'quvchisiman. Sport tinchlik elchisi hisoblanadi. Mana bu gaplarimizda keldi so'zi tarkibidagi di, o'quvchisiman so'zi tarkibidagi man hisoblanadi so'zlari kesimlik hisoblanadi. Ya'ni sodda gapni shakllantirayotgan kesimlik belgisi hisoblanadi. Ushbu har bitta gapimizda kesimlik miqdori bitta ekan, shuning uchun ham hammasi sodda gap hisoblanadi. Ikki yoki undan ortiq sodda gapning o'zaro grammatik va mazmuniy munosabatidan tashkil topgan,
ohang tugalligiga ega bo'lgan butunlik qo'shma gap sanaladi. Ana endi sodda gapdan farqli o'laroq qo'shma gap tarkibida kesimlik belgisi 2 va undan ortiq bo'ladi. Shu o'rinda yana ta'kidlab o'tib ketaman. Kesimlik belgisi nima? Eslatamiz. Kesimlik bu fe'llardagi zamon, shaxs son, mayl qo'shimchalari. Zamonni 3 ta ekanligini bilasiz. Mayl shakllari. Bundan tashqari shaxs son shakllarini ham bilasiz siz. Bundan tashqari ismlarning munosabat shakllari, ya'ni ismlarni kesimga xoslovchi shakllar deb o'tgansiz 7-sinfda siz. Ularga bog'lamalar kiradi. Bog'lamalarga man, miz, san, siz, dir qo'shimchalari, shuningdek, bo'lmoq, hisoblanmoq, sanalmoq so'zlari, kerak, lozim, darkor, shart so'zlari, edi, ekan, emish so'zlari kiradi. Qo'shma gaplarga misollar. Kuz keldi va yig'im terim ishlari boshlandi. Olim bo'lsang, olam seniki. Vaqting ketdi, naqding ketdi. Ta'kidlash kerakki, sodda gapda axborot bitta bo'ladi. Qo'shma gapda esa 2 va undan ortiq axborot uzatiladi. Birinchi gapdagi keldi tarkibidagi di va boshlandi tarkibidagi di qo'shimchalari ikkita kesimlikni bildiradi. Shuning uchun ham qo'shma gap sanaladi. Ikkinchi gapda olim bo'lsangdagi ni va seniki tarkibidagi belgisiz qo'llangan kesimlik belgisi ikkita bo'lganligi uchun qo'shma gap hisoblanadi. Uchinchi gapdagi di va di qo'shimchalari zamon qo'shimchalari kesimlikni bildiradi va qo'shma gap hisoblanadi. Esda saqlang. Gap uchun muhim belgi kesimlikdir. Kesimning nechtaligi emas, kesimlik shaklining miqdori gaplarni sodda va qo'shma gaplarga ajratishga asos bo'ladi. Esda saqlang. Xona yorug' va shinam edi. Ushbu gapda edi bog'lamasi yoki kesimlik belgisi bitta hisoblanadi. Kesim esa ikkita hisoblanadi. Yorug' va shinam so'zlari kesim, lekin kesimlik belgisi bitta. Siz gapni qo'shma yoki sodda gapga ajratganingizda kesimlar soniga emas, kesimlik miqdoriga qarang. Kesimlik miqdori bitta bo'lsa, sodda gap. 2 va undan ortiq bo'lsa, qo'shma gapdir. Sen bizning faxrimiz, mash'alimizsan. Ushbu gapda ham ikkita kesim bor, lekin kesimlik miqdori bitta. U ham bo'lsa, san bog'lamasi hisoblanadi. Jaloliddin Manguberdi Mo'g'ul bosqinchilariga qarshi kurashda jasorati tufayli buyuk vatanparvar va milliy qahramon sifatida sharqu g'arbda dong taratdi. Ushbu gapimiz yoyiq gap bo'lgani bilan sodda gap hisoblanadi. Chunki unda kesimlik miqdori bitta. U ham bo'lsa di zamon qo'shimchasi. Anvarning xayolini bu gaplar chulg'ab olar. Har dam men ko'yiga solar. Hasratdan ko'zlari bejo boqar edi. Ushbu gapda esa 3ta kesim bor. Ya'ni chulg'ab olar, min ko'yiga solar, boqar edi. 3ta kesim, lekin kesimlik miqdori bitta. Shuning uchun ham sodda gap hisoblanadi. Sodda gapning ham sodda uyushiq kesimlik gap sanaladi. Gap tarkibida bir nechta kesimga taalluqli bo'lgan bitta kesimlik shakli sodda gapni yuzaga keltiradi. Eslab qoling. Qo'shma gaplarga misollar. Oq tulporim bor edi. Do'stlar unga zor edi. Ushbu gapda bor edi, zor edi kesimlari tarkibida edi, edi tarzida ikkita bog'lama ishtirok etgan. Demak, kesimlik shakli ikkita bo'lganligi uchun qo'shma gap hisoblanadi. Sen bizning faxrimizsan, mash'alimizsan. Kesimlik miqdori ham, kesimlar soni ham ikkita. Shuning uchun qo'shma gap hisoblanadi.
Hayotda shunday odamlar bo'ladiki, ular butun umrlarini faqat bir ishga, biron kasbga bag'ishlagan bo'ladilar. Birinchi gapimiz tarkibida adi, ikkinchi gapimiz tarkibida ham adi zamon qo'shimchalari qo'llangan. Kesimlik miqdori ikkita bo'lganligi uchun bu ham qo'shma gap. Biylarning ko'nglini xushlamadi. Otini ushlamadi. Ostiga libos tashlamadi. Esladingiz-a? Alpomish dostondan keltirilgan parchada 3 ta kesim bor, 3 ta kesimlik shakli bor, shuning uchun ham qo'shma gap hisoblanadi. Qiyoslaymiz. T sxemasi yoki chizmasi orqali buni yanada yorqinroq ifodalash mumkin. Sodda gap bitta kesimlik belgisiga ega, qo'shma gap esa 2 va undan ortiq kesimlik belgisiga ega. Sodda gap bitta axborotni ifodalaydi, qo'shma gap esa 2 va undan ortiq axborotni ifodalaydi. Mavzuni mustahkamlash uchun mashqlar bajaramiz. 23-mashq. Gaplarni ko'chiring va tuzilishiga ko'ra turlarga ajrating. Ko'chirib yozasiz, gaplarni sodda va qo'shma turlarga ajratasiz. Badbaxt ul kishidirki, anga so'z ta'sir qilmas. Ushbu gap tuzilishiga ko'ra qanday gap? O'ylab ko'ring. To'g'ri topdingiz, ushbu gap qo'shma gap hisoblanadi. Chunki bu yerda dir va qilmas tarkibida kesimlik shakli ikkita bo'lgani uchun qo'shma gap hisoblanadi. Diyonat va nomus har oilaning saodati va intizomi uchun emas, balki bir mamlakatning saodati va barqarorligi uchun ham zarur va lozimdir. Ushbu gap tuzilishiga ko'ra qanday gap sirasiga kiradi? Menimcha to'g'ri topdingiz, bu sodda gap edi. Chunki bu gapda axborot bitta, kesimlik shakli ham bitta. U ham bo'lsa dir bog'lamasi hisoblanadi. Har kishi kim quyosh chiqquncha uyquda bo'lsa, rizqi kam bo'lar. Ushbu gap qanday gap? Ushbu gap qo'shma gap. Chunki axborot ikkita. Bo'lsa tarkibidagi sa va bo'lur tarkibidagi ur qo'shimchalari kesimlik belgisi hisoblanadi. Qilmoq bila parvarish tikan gul bo'lmas. Ham tarbiyat ila zoq bulbul bo'lmas. Ushbu gap qanday gap? Tekshirib oling. Ushbu gap qo'shma gap. Chunki bo'lmas tarkibidagi mas va bo'lmas tarkibidagi mas kesimlik belgisini hisoblanadi. Shuning uchun ham qo'shma gapdir. Har bir kitob xazina, lekin ular orasida bebaho xazinalar ham bor. Ushbu gap qanday gap? Keyingi gap alohida tahlil qilinadi. Shulardan biri Farg'ona tong otgunchaning ikkinchi kitobi. Birinchi gapimiz qo'shma gap ekan. Chunki axborot ikkita. Kesimlik belgisi ham ikkita. Xazina deganda tugallik ohangi bor. Gap shu yerda tugaydi va ikkinchi gap ular orasida bebaho xazinalar ham bor deya davom etadi. Shulardan biri Farg'ona tong otgunchaning ikkinchi kitobi esa qanday gap edi? Mutlaqo to'g'ri, ya'ni sodda gap. 24-mashqda davom etamiz. Matnni o'qing, avval sodda gaplarni, so'ng qo'shma gaplarni ko'chiring. Ularning o'zaro farqini ayting. Siz avval sodda gaplarni ko'chirib yozasiz, so'ng esa qo'shma gaplarni ko'chirib yozasiz. Bunda kesimlik miqdoriga qarash kerak bo'ladi. Ushbu mashqimizda sodda gaplar soni nechta ekan? Qarang. Yuksak, T
teran va atroflicha fikr yurita oladigan va ijtimoiy faoliyatidan el yurtiga naf yetadigan simolarnigina mutafakkir deyish mumkin. Ushbu gap sodda gap sanaladi. Qolgan barcha 3 gap esa qo'shma gap sirasiga kiradi. Birinchi gap: odam borki, fikr yuritish qobiliyatiga ega. Ikkinchi gap: mutafakkir so'zining o'zagi ham fikrdir. Lekin har bir fikr yurita oladigan kishiga nisbatan mutafakkir so'zini qo'llab bo'lmaydi. Uchinchi gapimiz: Amir Temur, Husayn Boyqaro va Bobur faoliyatida davlat tafakkuri ustunlik qilgan bo'lsa, Ulug'bek faoliyatida ilmiy tafakkur yetakchi edi. 25-marsh. Gaplarni ko'chiring, sodda va qo'shma gaplar o'rtasidagi farqni izohlang. Bunda siz kesimlik belgisini aniqlab chiqasiz. Shunga qarab gaplarni sodda va qo'shma gapga ajratasiz. Mana mashqdagi gaplar. Tekshirib oling. Birinchi gap tarkibidagi adi zamon shakli kesimlik shakli hisoblanadi. Ikkinchi gapdagi ketdi tarkibidagi di kesimlik belgisi hisoblanadi. Keyingi gapimizda ham di qo'shimchasi kesimlikni bildiryapti. Uchinchi gapimizda ot kesim tarkibida keladigan bog'lama dir qo'shimchasi, davomida esa adi zamon shakli kesimlik ma'nosida kelgan. To'rtinchi gapda qaynar tarkibidagi r zamon qo'shimchasi, o'ynar tarkibida ham r qo'shimchasi kesimlikni bildiradi. 5-chi gapda esa adi shakli, zamon shakli kesimlik belgisini bildiradi. Bo'l so'zi esa belgisiz qo'llangan kesimlik shaklida. Izla so'zi ham xuddi shunday shaklda hisoblanadi. Mustaqil bajarish uchun topshiriq. 26-mashq. Berilgan gaplarni davom ettiring. Ularda ilgari surilgan g'oya to'g'risida suhbatlashing. Davom ettir usulidan foydalanasiz, maqollarning davomini o'zingiz mustaqil topasiz va albatta gaplarni qo'shma yoki sodda ekanligini aniqlaysiz. Bola aziz, yomg'ir bilan yer ko'karar, aql ko'pga yetkazar. Tilingda bo'lsa boling, yaxshi topib gapiradi. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, mening nutqimda tuganlik ohangi bo'lmadi. Siz o'shani tuganlik ohangiga keltirasiz. 27-mashq. Kim bo'lsam ekan mavzusida hikoya yozing. Unda qo'shma gaplardan foydalaning. Sodda va qo'shma gaplar o'rtasidagi farqni izohlang. Aziz o'quvchilar, shuning bilan darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Hamisha ilm tomon bo'ling. Salomat bo'ling. Kim ko'rib tur ey ko'ngil, ahli jahondan yaxshilik. Kimki ondan yaxshi yo'q, ko'z tutma ondan yaxshilik. Gar zamonni nafi qilsam, ayb qilma ey rafiq. Ko'rmadim hargiz netoyin bu zamondan yaxshilik. Dilrabolardan yomonlik keldi mag'zun ko'nglima, kelmadi jonimga hech arom jondan yaxshilik. Ey ko'ngil, chun yaxshidin ko'rding yomonlik asru ko'p, endi ko'z tutmaq nemani har yomondan yaxshilik.
Бар елге яхшылық қылғыл кімундын яхшы йоқ, Кім дегейлер дахрара қалди фаландын яхшылық. Яхшылық ахли жаханда істеме бабур киби, Кім көріптур ей күңіл ахли жахандын яхшылық. Добрый день! Сегодня у нас урок русского языка, и мы продолжаем чтение замечательной исторической повести Александра Сергеевича Пушкина «Капитанская дочка». У нас новая глава. Глава «Мятежная слобода». Что-то странное происходит. Почему появляются вороны? Почему перья? И почему здесь голубка? Страшный пугачевский бунт. Тяжело, трудно. И в этой трудной ситуации оказался наш молодой герой Петруша Гринёв. И вы не забывайте, книга ведь называется «Капитанская дочка». Что за капитанская дочка? Что происходило с Петрушей? Исторический роман вам знаком. Вы очень любите книги Абдулы Кадырии, но есть те, кто первыми начинали писать исторические романы. Это Александр Дюма, вы прекрасно знаете «Трех мушкетеров». Это Вальтер Скотт, первопроходец, с его доблестным рыцарем Айвенго. И вы читали книгу «Тарас Бульба», тоже историческое произведение. Обратите внимание, во всех этих произведениях молодой герой, Д'Артаньян, Айвенго или сразу два брата, Остап и Андрей, попадают в сложную ситуацию, и им нужно сделать выбор, как поступать в такой ситуации. У кого-то выбор будет смертельным. Погибнут Остап и Андрей. Кому-то повезет. Удача будет сопутствовать Д'Артаньяну и Айвенго. Что случится с нашим Петрушей Гринёвым? В далекой Белогорской крепости, защищая милую и скромную дочку капитана Миронова Машу, Петр вызывает на поединок опытного дуэлянта Швабрина. Подлым ударом Швабрин ранил Гринёва, да еще написал родителям неправду о капитанской дочери Маше. Родители недовольны, Петр подвел их, ведь учили его совсем другому. Во время бунта крепость Белогорская захвачена Пугачевым. Убит капитан Миронов, убита его жена, а офицер Швабрин перешел на сторону бунтовщиков. Петра Гринёва ведут на казнь. Он отказывается присягать самозванцу. Повесить требуют все. Но тут появляется Савельич и предлагает повесить его вместо барского ребенка. Любит Савельич нашего Петрушу. И вот тут-то Савельич узнает в Пугачеве того самого провожатого, которому Петруша дал чаю, дал денег и подарил заячий полушубок, чтобы согрелся он. Неужели Пугачев не вспомнит доброту молодого офицера? За доброту, за отзывчивость Пугачев подарил жизнь Петру Гринёву. Но действие на этом не кончается. Швабрин держит под замком дочку капитана Миронова Машу. Ее нужно спасти. И спасти может только Пугачев. Значит, нужно идти в стан врага. Нужно просить врага, который тебе уже помогал. Что делать Петру Гринёву? Честь офицера или доброта? Что победит? Пугачев помог уже один раз. Может быть, он и на этот раз поможет? Давайте проведем словарную работу. У вас все эти слова есть в учебнике. Кровопийца – человек, который жестоко обращается со всеми людьми.
Падаль. Мертвая. Енарал. Так называет генералов сам Пугачев. Малообразованный человек. Потягаться. Соревноваться. Тягаются на веревках. Растягивают канат. Доселе. Диалектное, старое слово. Пока. Ваше благородие. Так обращались солдаты к офицерам. Так должен Петр слушать, как обращается к нему Пугачев. Неужели Пугачев это сделает? Свою шею выкупят моей головою. Так скажет Пугачев о своих енаралах. То есть выдадут меня властям, чтобы самому спастись. И держать ухо востро. Интересный фразеологизм, мы с ним еще познакомимся. Итак, приезжает Гринев в крепость к Пугачеву. Идет разговор. Пугачев прервал мои размышления, обратясь ко мне с вопросом: о чем ваше благородие изволил задуматься? Обратился как положено, как привык. Как не задуматься, отвечал я ему, я офицер и дворянин. Вчера еще дрался против тебя, а сегодня счастье моей жизни зависит от тебя. Что ж, спросил Пугачев, страшно тебе? Я отвечал, что был однажды уже им помилован, я надеялся не только на его пощаду, но даже на помощь. И ты прав, ей-богу прав, сказал самозванец. Ты видел, что мои ребята смотрели на тебя косо, а старик и сегодня настаивал, что ты шпион и что надо бы на тебя пытать и повесить. Но я не согласился, прибавил он, чтобы Савельич и татарин, солдат, не мог его слышать. Помня твой стакан вина и заячий тулуп. Ты видишь, что я не такой еще кровопийца, как говорит обо мне ваша братья. Я вспомнил взятие Белогорской крепости, но не отвечал ни слова. Обратите внимание на эти слова. О чем изволил задуматься? Страшно тебе? Хочет узнать Пугачев, что чувствует Гринев. Почему ему это так важно? Чтобы поняли все, что не такой еще он кровопийца, как о нем говорят. Хочешь делать доброе дело? Но сам Пушкин потом скажет, не приведи, Боже, видеть русский бунт бессмысленный и беспощадный. Беспощадный. А вот Гринев говорит, я офицер, я дворянин, а надеюсь на твою помощь. Я действую против дворянской офицерской чести. Он молчит, когда говорят о взятии Белогорской крепости. Посмотрите на иллюстрации. На первой иллюстрации перед Пугачевым Гринев стоит на вытяжку, как офицер. Подбоченился Пугачев. Он чувствует себя царем, а не самозванцем. Такой же он и на второй иллюстрации. И художник, и автор подчеркивают его характер – независимый, дерзкий. Разговор продолжается. «Что говорят обо мне в Оренбурге?» – спросил Пугачев, помолчав немного. «Говорят, с тобой сладить трудновато, нечего сказать, дал ты себя знать». Гринев молчит о многом. В Оренбурге боятся Пугачева, но ведь нельзя этого говорить. Лицо самозванца изобразило довольное самолюбие. «Да», — сказал он с веселым видом, — «я воюю хоть куда». «Как ты думаешь, прусский король мог бы со мной тягаться?» Хвастливость разбойника показалась мне забавной. Посмотрите, какие качества замечает Гринев в Пугачеве. Самолюбие, хвастливость. Забавно все это. Но бунт и смерти – это не забава. «Сам, как ты думаешь, — сказал я ему, — управился ли бы ты с Фредериком? С Федор Федоровичем? А как же, нет? С вашими енаралами ведь я же управляюсь, а они его бивали. Доселе оружие мое было счастливо. Дай срок, то ли еще будет, как пойду на Москву». Что это за Фредерик, которого Пугачев называет просто Федор Федорович? Надо разобраться. «А ты полагаешь идти на Москву?»
него пугается. Самозванец, теперь уже страшным словом его называют, несколько задумался и сказал в полголоса: «Бог весть, улица моя тесна, воли мне мало, ребята мои умничают, они воры». Здесь слово «воры» не просто говорит о том, что кто-то что-то ворует. Воры – это преступники, убийцы. «Мне должно держать ухо востро. При первой неудаче они свою шею выкупят моей головою». «То-то», – сказал я Пугачеву, – «не лучше ли тебе отстать от них самому, да прибегнуть к милосердию государыни?» Пугачев горько усмехнулся. «Не верит он в милосердие государыни, потому что самозванец». «Нет», — отвечал он, — «поздно мне каяться, извиняться. Для меня не будет помилования, прощения. Буду продолжать, как начал. Как знать, авось удастся. Гришка Отрепьев ведь поцарствовал над Москвой. А знаешь ли, чем он кончил? Его выбросили из окна, зарезали, сожгли, зарядили его пеплом пушку и выпалили». Самозванец. Беглый монах Григорий Отрепьев назвал себя сыном Ивана Грозного, привел польскую армию в Москву, жестоко убит. Но ведь Пугачев не польскую армию привел. Он бунт поднял против крепостного права и царизма. Фридрих Прусский, король, философ, музыкант, замечательно играл на скрипке, считался великим полководцем, считался, но был побежден русскими армиями в Семилетней войне. «Федора Федоровича бивали, и ваших генералов побью», — скажет Пугачев. Разговор их был очень сложным. Посмотрите внимательно, как художник показал этих людей. Оба оперлись руками на стол. Но Пугачев внимательно смотрит в глаза Гринёву, а Гринёв глаза опустил. Гринёв таится, Пугачёву таиться нечего. И все-таки гляньте, как ровно, по-офицерски, выпрямившись на вытяжку, сидит Петр Гринёв. Пугачев освободит по просьбе Гринёва Машу Миронову. Швабрин будет стоять у него в ногах, просить прощения. Маша теперь освобождена. Что же будет дальше? А дальше Гринёв может уехать, но по дороге Пугачёв расскажет ему сказку, старую калмыцкую сказку. Однажды орёл спрашивал у ворона: «Скажи, ворон-птица, отчего живёшь ты на белом свете 300 лет, а я всего-навсего только 33 года?» «Оттого, батюшка, — отвечал ему ворон, — что ты пьешь живую кровь, а я питаюсь мертвечиной». Орел подумал: «Давай попробуем и мы питаться тем же». «Хорошо». Полетели орел да ворон. Вот завидели палую лошадь, мертвую лошадь. Спустились, сели. Ворон стал клевать да похваливать. Орел клюнул раз, клюнул другой, махнул крылом и сказал ворону: «Нет, брат ворон, чем 300 лет питаться падалью, лучше раз напиться живой крови, а там что Бог даст». «А? Какова калмыцкая сказка?» – продолжил Пугачев. И что ответил на эти слова Гринёв? Затейливо. Понял ли он ее до конца или нет, наверное, убедился только в том, что Пугачев дерзок и будет идти до конца. Пугачев посмотрел на меня с удивлением и ничего не отвечал. Оба мы замолчали, погрузясь каждый в свои размышления. У каждого своя правда. Офицер, бунтовщик, но сближает их доброта к людям. Что ж, вот он, орел или ворон Пугачев. Вот они, Гринёв и Маша. Давайте-ка вспомним, какие сказки или мифы об орле и вороне вы знаете.
Ну, наверное, видели мультфильм о Прометее, которого терзал орел. Кто, по-вашему, Пугачев? Орел или ворон? Мертвая или живая ему нужна? Подумайте. А что думает о нем Гринев? Вы видели слова «самозванец»? Это официальное. Но ведь помог? А вот еще более интересный вопрос. Что должна подумать о Пугачеве дочка убитого им капитана Миронова, которую он спасает от ненавистного Швабрина? Что должна думать эта девушка о человеке, из-за которого она осталась сиротой, но получила жениха? Орел. Гринев на эти слова ответит немного позже. Жить убийством и разбоем значит, по мне, клевать мертвечину. Он не принимает способ того, как добиваются цель. И вот теперь подумайте, кто научил этой премудрости нашего Петрушу? Отец, который говорил ему о дворянской чести? Может быть, Савельич, который был всегда добр? Может, француз Бопре? Или мать, о которой мы почти не знаем. Знаем только, что она дочь бедного дворянина и очень любит Петрушу. Вы видели разные слова? Посмотрите, сколько удивительных фразеологизмов употребляет Пугачев. Он смотрит косо, он говорит о вашей братии. Трудновато с ними сладить, нечего сказать. Народный язык, красивый, яркий. Дал ты себя знать. Поможет ему и Гринев, хоть куда. Потягаться со мной. Вот, тягаются, растягивая канат. То ли еще будет. Улица моя тесна, воли мне мало. Богатырь. Держать ухо востро. Посмотрите, это фразеологизм. Вот собака, которая держит ухо вверх, острым, чтобы лучше слышать. Охотничий фразеологизм. Выкупить шею головою, мечтают енаралы. Домашнее задание. Прочитайте главу «Мятежная слобода» и ответьте на вопросы к этой главе. Главный вопрос – сочувствует ли Гринев пугачевцам? Как он относится к самому Пугачеву? Как чувствует себя герой в исторических событиях? Подумайте над смыслом калмыкской сказки. Найдите фразеологизмы, объясните их и подумайте – что такое, по-вашему, честь дворянина, офицера, и есть ли соответствие этим понятиям в этой главе? Как ведет себя Гринев, как офицер-дворянин или иначе? Как вы думаете, сумеет ли Гринев стать настоящим человеком и сохранить честь? И какую честь? Наш урок закончен. До свидания. До новых встреч на уроках русского языка. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugungi darsimizning mavzusi temperatura. Siz 6-sinfda ham temperatura, temperaturani o'lchash,
Температураны ўлчаш бірліклары білан танышып өткенсіз. Бүгін енді температураны яна чүкіррақ органып, молекуляр кинетик назария жихатыдан температура білан энергия қандай бағыланганлігіні келтіріп чықарамыз. Ысықлик мувазанаты. Температура жисымларының ысықлик халатыны мықдар жихаттан ўлчап берадіген физик кәттәлік хисапланады. Температура молекуляр физика ва термодинамика ҳодисаларини ўрганишдаги энг асосий катталиқлардан бири. У яна халқаро бирликлар системасида температуранинг ўлчов бирлиги асосий 7та бирликдан бири ҳисобланади. Температура лотинча сўздан олинган бўлиб, ҳолат деган маънони англатади. Бир неча жисмлар олайлик. Bu cisimlarni temperaturalari turlicha bo'lsin. Agar ular bir-biri bilan issiqlik almashinayotgan bo'lsa, bu issiqlik almashinuvi ularni temperaturalari tenglashgunicha davom etadi. Masalan, olaylik qaynoq choyni ichiga sovuq qoshiqni solib qo'yaylik. Ma'lum bir vaqtdan keyin qoshiq bilan choyning temperaturasi tenglashadi. Ya'ni issiqroq jism issiqlikni beradi, sovuqrog'i esa oladi. Ularni temperaturasi tenglashgunicha ular orasida issiqlik almashinuvi sodir bo'ladi. Bu holatni issiqlik muvozanati holati deb ataladi. Temperatura termometrlar yordamida o'lchanadi. Termo issiqlik, metr esa o'lchamoq degan ma'noni bildiradi. Aynan termometrlarni o'lchashi issiqlik muvozanati holatiga asoslangandir. Agar eshitgan bo'lsangiz, birinchi termometr Galileo Galilei tomonidan yaratilgan. Lekin hozirgi biz foydalanadigan termometrlar Galilei yaratgan termometrlardan mutlaqo farq qiladi. Termometrlar eng ko'p tarqalgani simobli termometrlar. Deyarli har bir xonadonda uchraydi. Har bir xonadonda. Bu ikkita shisha kolbadan iborat bo'lib, biri ingichkasi ichiga, qalinrog'i esa ustki qismida joylashgan. Ingichka shisha naychaga, rezervuariga simob to'ldirilgan bo'ladi. Temperaturani o'lchash vaqtida issiqlik ortgan bo'lsa, simob ko'tariladi, ya'ni issiqlikdan kengayadi. Agarda issiqlik kamaysa, simob ustuni pastga qarab harakat qila boshlaydi. Buni agarda darajalab qo'yadigan bo'lsak, u holda temperaturani o'lchashimiz mumkin bo'ladi. Ikkinchi termometr ham xuddi shunday tuzilishga ega, lekin rezervuariga spirt to'ldirilgan. Bu termometrdan laboratoriya ishlarida suyuqlikni, havoni, temperaturalarni o'lchashda foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Hozirgi vaqtda endi elektron termometrlar ham yaratilgan. Laboratoriya ishlarini bajarish uchun yaratilgan elektron termometrni ko'rib turibsiz. Uni indikatorini agar havo bilan kontaktda bo'lsa, u holda havoni temperaturasini, agar suvga tushirib qo'ysak, suvni temperaturasini ko'rsatib beradi. Temperaturaning o'lchov birligi qilib gradus qabul qilingan. Bu lotincha so'z bo'lib, qadam degan ma'noni anglatadi. Asosan Celsius shkalasida o'lchashni juda ko'p uchratamiz. Ya'ni 1 gradus C teng 1 gradus Celsius deb o'qiladi. Yozishda 1 gradus C deb yoziladi, lekin o'qiganimizda 1 gradus Celsius deb o'qiymiz. 1742-yili shved olimi Andre Celsius tomonidan Celsius shkalasi yaratildi. Celsius shkalasini yaratishda u ikkita nuqtani asos qilib oldi. Aniqrog'i ikkita fizikaviy hodisani. Birinchisi muzni erish temperaturasi, ya'ni 0 gradus deb belgiladi yoki suvni muzlash temperaturasi. Ikkinchisi esa suvning qaynash temperaturasini 100 gradus Celsius deb oldi. Shu ikkita nuqta orasidagi masofani 100 ta teng bo'lakka bo'lib chiqdi. 100 ta teng bo'lakka. Ya'ni 0 deb oldi va 100 deb oldi.
Har bir bo'lakchasini 1 gradus, ya'ni har bir qadami 1 gradus Selsiy deb o'lchanadi. Lekin e'tibor beraylik, Shvetsiya bu dengiz sathi bilan bir xilda joylashgan davlat hisoblanadi. Sababi suvning qaynash temperaturasi bosimga bog'liq. Bosimga bog'liq bo'lib, qancha dengiz sathidan ko'tarilib borilsa, bosim kamayadi, suvni qaynash temperaturasi ham kamayadi. Ana shuning uchun 100 gradus Selsiy deb suvni qaynash temperaturasi olingan joyda bu dengiz sathi bilan bir xil bo'lgan geografik mintaqalar hisoblanadi. Ingliz olimi William Thomson, bu Lord Kelvin, 1848-yili temperaturaning boshqa shkalasini yaratdi. Bunga nima uchun ehtiyoj tug'iladi? Sababi Selsiy shkalasida 0 dan past haroratlar manfiy haroratlar, 0 dan yuqorilar esa musbat haroratlar hisoblanadi. Masalalar yechishda, tajribalarda endi manfiy harorat va musbat haroratlar bilan keltirib chiqarilgan natijalar bir-biridan farq qilmay qoldi. Selsiy shkalasini bunday holatda qo'llab bo'lmay qoladi. Ana shuning uchun William Thomson, ya'ni Lord Kelvin, Kelvin shkalasini yaratdi va bu shkala uni nomi bilan atala boshlandi. Unga ko'ra, tabiatda deydi, eng oxirgi sovuqni chegarasi bor. Bu eng past harorat hisoblanadi. Bu haroratdan past bo'lgan temperatura yo'q. Ana shu haroratni 0 Kelvin deb oldi. Ya'ni Kelvin shkalasida manfiy harorat yo'q ekan. Kelvin shkalasida o'lchov birligi qilib 1 Kelvin qabul qilindi. U 1 K bilan yoziladi. O'qiganimizda esa 1 Kelvin deb o'qiymiz. Selsiy shkalasidagi qadamlar Kelvin shkalasidagi qadamlarga teng. Aniqroq etsak, delta kichkina t teng bo'ladi delta katta t-ga. Kichkina t bilan Selsiy shkalasidagi temperatura belgilanadi. Katta t bilan esa Kelvin shkalasidagi temperatura belgilanadi. Sovuqning oxirgi chegarasi -273.115 gradus Selsiyga teng ekan, teng deb olindi. Agarda shunday qilib olsak, u holda Kelvin va Selsiy shkalalarini o'zaro bog'lovchi tenglamaga ega bo'lamiz. Katta T Kelvin shkalasidagi qiymati teng bo'ladi Selsiy shkalasidagi qiymatiga qo'shiladi 273 ni. Masalan olaylik, xonada 27 gradus Selsiy harorat bo'lsin. Uni Kelvinga aylantirish uchun 273 ga 27 ni qo'shsak 300 Kelvin hosil bo'ladi. Demak, 27 gradus Selsiy va 300 Kelvin bir xil temperatura hisoblanar ekan. Dunyo bo'yicha temperaturaning juda ko'p shkalalardan foydalaniladi. Eng ko'p foydalaniladigan shkala Selsiy shkalasi, Kelvin va Fahrenheit shkalalari hisoblanadi. Selsiy shkalasi kundalik hayotimizda juda ko'p ishlatamiz. Insonlarni, hayvonlarni temperaturasini, havoni temperaturasini, suvni temperaturasini o'lchashda Selsiy shkalasidan foydalaniladi. Kelvin shkalasi asosan tajribalarda, masalalar yechishda keng qo'llaniladi. Endi Fahrenheit shkalasi bizni davlatimizda uncha qo'llanilmasa ham, lekin Yevropa davlatlarida va ba'zi bir boshqa davlatlarda Fahrenheit shkalasidan keng foydalaniladi. E'tibor beraylik. Selsiy shkalasida eng oxirgi sovuqning oxirgi chegarasi -273.115 gradus Selsiy bo'lsa, Kelvinda bu 0 Kelvinga teng. Fahrenheitda esa -459.167 Fahrenheitga teng bo'ladi. 0 gradus Selsiy 273.115 Kelvinga, Fahrenheitda 32 Kelvinga teng. 100 gradus Selsiy 373 Kelvinga, Fahrenheitda esa 212 Fahrenheitga teng ekan. Temperaturani molekulyar kinetik talqini. Ana endi asosiy vazifamiz kinetik energiya bilan temperaturani o'zaro bog'lash va bosim bilan temperaturani o'zaro bog'lovchi
tenglamani keltirib chiqarishdan iborat. Temperatura gaz molekulalarining ilgarilanma harakatini o'rtacha kinetik energiyasini o'lchovi hisoblanadi. Ya'ni temperaturasi qancha yuqori bo'lsa, gaz molekulalari shuncha tez harakat qiladi. Demak, uni kinetik energiyasi ham katta bo'lishi kerak. U holda EK barobar teng deymiz 3/2K ko'paytirilgan Tga. Bu yerda K Boltzmann doimiysi. Uning qiymati 1.38 ko'paytirilgan 10 darajasi -23 J/Kelvinga teng. Boltzmann doimiysi energiya birligi bilan temperatura birligini bir-biriga bog'lovchi fizik kattalik, ya'ni doimiy kattalik hisoblanadi. Issiqlik muvozanati holatida barcha gaz molekulalarini kinetik energiyalari ham teng bo'ladi. Ham temperaturalari ham o'zaro teng bo'lar ekan. Mana shu nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, P barobar 2/3N ko'paytirilgan EK o'rtacha, bu yerdan EK o'rtacha tengiydi 3/2K ko'paytirilgan Tga ega bo'lgandik. EK o'rtachani o'rniga mana bu ifodasini keltirib qo'yaylik. P barobar 2/3 ko'paytirilgan N ko'paytirilgan 3/2 K ko'paytirilgan Tga. 2 va 3 lar qisqarib ketadi. Nimaga ega bo'ldik? N konsentratsiya, K Boltzmann doimiysi va temperaturalarning ko'paytmasiga. Demak, gazni bosimi gaz konsentratsiyasi va temperaturasiga to'g'ri proporsional ekan. K bu yerda Boltzmann doimiysi deyiladi. Siz bilan mana bosim bilan temperaturani o'zaro bog'liqlik formulasini keltirib chiqardik. Endi e'tibor bering, agarda gaz yopiq idishning ichida turgan bo'lsa, vaqt o'tishi bilan konsentratsiya o'zgarmaydi. K Boltzmann doimiysi ham o'zgarmas kattalik. Yagona o'zgaradigan kattalik esa temperatura hisoblanadi. U holda bosim faqatgina temperaturaga bog'liq bo'lib chiqadi. Temperatura ortsa bosim ham ortadi, temperatura kamaysa bosim ham kamayadi. Mana bu gazlar uchun molekulyar kinetik nazariyani, temperaturani molekulyar kinetik nazariya orqali ifodalanishi deyiladi. Mavzuni mustahkamlash uchun masala ishlab ko'raylik. Darsligilarning 24-sahifasi 5-mashqni 1-2 masalalardan ishlab ko'ramiz. Quyidagi Selsiy shkalasida ifodalangan temperaturalarni Kelvin shkalasiga o'tkazing. Qarang, bir nechta Selsiy shkalasida ifodalangan temperaturalar ko'rsatilgan. Foydalanadigan formulamiz T barobar katta T barobar kichkina T qo'shilgan 273. Temperaturalardan ikkitasini ishlab ko'rsataman, qolganini uyda ishlaysiz. T2, demak, 27 gradus Selsiyni Kelvinda ifodalang. T2 barobar 27 gradus Selsiyga qo'shiladi 273 ni. Bu 300 Kelvin bo'ladi. 6-chi, demak, -223 gradus Selsiy. Ma'tayim birida musbat, ikkinchisida manfiy haroratni tanlab oldim. T barobar -223 gradus Selsiyga qo'shiladi 273 ni. Moduli kattasidan moduli kichkinasi ayirib tashlanadi. 50 Kelvin kelib chiqadi. Yozib oling. Keyingi masala. 5-mashqni 2-masalasi. Quyidagi Kelvin shkalalarida ifodalangan temperaturalarni Selsiyga o'tkazing. Bir nechta temperaturalarni Kelvin shkalasidagi qiymatlari berilgan. Formulamiz T barobar kichkina T qo'shuv 273 dan kichkina T barobar katta T dan ayriladi 273 ni. 73 Kelvinni Selsiyga aylantirib ko'raylik. 73 Kelvinni Selsiy shkalasidagi qiymatini topaylik. 73 Kelvin ayrilgan 273.
Модули каттасыдан модули кичкинасы айрылады ва модули каттасыны ишарасы койылады. Хасыл болады минус 200 градус Цельсий. 773 кельвин айрылады 273 на. Бу 500 градус Цельсийге тең болады. Қалген температураларны уйда өзіңіз Цельсий шкаласыда ифадалап көрасыз. Уйге вазифа. Бірінші тапшырық. Температураның қандай өлчөө бірлікларыны біласыз. Икінші тапшырық. Цельсий ва Кельвин температурасы өзара қандай бағыланген. Үшіншісі. Газның басымы қандай физик кәттәліклерге бағылық. Төртінші тапшырық. Дәрсликнің 24-ші сахифасы. 5-ші машқыны 1-ші, 2-ші ва 3-ші масалаларыны ечеш. Шу білен, бүгінгі дәрсіміз нұхайасыға етті. Кейінгі дәрсіларда ұчыраш күнче, хайыр. Где начинается точка отсчета важных моментов нашей жизни? С первым вздохом, с первым шагом или же с первыми собственными открытиями? С осознанием, что не все так просто, что многое можно преодолеть, поверив в себя, в волю, в свою цель. В победу, которая может быть так близка, но остается так недосягаема. Но я не одна. Рядом со мной идет наставник, который укажет, как пройти этот непростой путь. Задаст ориентиры, решающий момент скажет нужные слова, что приведет нас к триумфу, нашему общему триумфу. Good day, dear students. I'm very happy to see you today. I'm very glad that you are with me. And let's continue learning English. So today our theme is Lesson 4 at the post office. We are continuing the unit communications. So let's start. The brief contents of our lesson for today is new lexical vocabulary, listening for gist, and improving the grammar skills with role-playing. But before starting our main lesson, let me check your homework. Let's check. In the previous lesson, you were given grammar exercise 2. In grammar exercise 2, you must read the message and the write telephone conversation. So, compare your answer, please. No exact answer, but the following would be an example. Anora, hello, I'm phoning to wish you happy Navruz. You, thank you, happy Navruz to you. Anora, my family is going to cook palov this evening. We would like your family to come to our house to eat palov at 6 o'clock. You, we'd be happy to visit. We'll look forward to it. So, this is not the exact, but the following is the example. Thank you. So, let's continue. Open please activity 3 on page 9 in your textbook. In activity 3, you must read and find the words and expressions in the word list. The word list is at the end of your textbook. And write the translation, please. Before doing this activity, prepare your copybook, so your vocabulary copybook, and a pen. Please divide the list into 3 columns for new word, new expression, transcription, and translation. Thank you. So, let's start. Cash a postal order, an express telegram, wait, a registered letter, sign, signature, per kilo, buy a mail.
So, what is a cash postal order? The first word combination. A postal order. Cash, a postal order. This is the postal order and this is cash. You exchange a check to the paper money, with the paper money. That means cash, a postal order. Next one, an express telegram. Here in the picture, you can see the express telegram. Express telegram means the quick, fast message. Message in brief. Next. So, an express telegram. Telegrams are not used very much today in countries where fax machines and email are common, because cost of sending a telegram depends on the number of words used, some words which are not essential to the meaning are often missed out. For this reason, telegrams are not always grammatically accurate. For example, in telegram, here you can see, arrived safely, stop. Will phone tomorrow, Andy, stop. There is no grammar in this message. And in letter, you will write like this. I have arrived safely. I will telephone you tomorrow. Regards, Andy. So, you know, an express telegram. Telegram is the method of quick message, but shortly and often not grammatically accurate. So, way to have a particular weight or to measure means to weigh. And what about weight? So, weight, how heavy something is when you measure something. A registered letter. A registered letter is a postal service which, for an additional payment, they will send your letter faster in express way. Sign. What means sign? To put a sign, to put a signature. Signature. So, when you write your name like a signature into any document. Per kilo means for each kilogram. By airmail. So, letters and packages are sent somewhere else by air or by plane. That means by airmail. A registered letter is a way of sending an important, valuable letter. Parcel. Here you can see in the picture a parcel. Now, open please activity 3B on the same page. Listen to the four conversations in the post office and say what the customer does in each one. A. Sent a registered letter. C. Sent a parcel by airmail. B. Sent a telegram. D. Cash a postal order. Lesson 4. Activity 3B. 1. Where can I cash this postal order? Right here. Please sign your name at the bottom. Here's the money. Thank you. Now, can I have two envelopes, four postcards and five stamps, please? That's 950 sums. Here you are. Thanks a lot. Thank you. 2. I want to send this parcel to Andijan. How much will it cost? It's 80 sums per kilo.
Let me weigh it, and I'll tell you how much to pay. All right. How much will it cost by air? 132 sums per kilo. Do you want to send it by air? Yes, it'll get there much quicker. Your parcel is 2.5 kilograms, so it will cost 330 sums. Here you are. Thank you. Thank you. Three. I'd like a telegram form, please. Here you are. How much does the telegram cost, please? It depends on the number of words. 4 sums per word for an ordinary telegram. An express telegram costs 8 sums per word. Thank you. Not at all. Four. I'd like to send this letter. How much will it cost? Let me weigh it, then I'll tell you how much to pay. It's 15 sums. Okay. And how much will it cost by registered post? It's 30 sums for letters up to 20 grams. Now, my dear pupils, you have listened attentively, and now let's check your answers. Just compare your answers with mine. The first will be D. Cash a postal order. Customer. Where can I cash this postal order? Clerk. Right here, sir. Please sign your name at the bottom. Here is the money. Customer. Thank you. Now can I have 2 envelopes for postcards and 5 stamps, please? Clerk. That's 950 sums. Customer. Here you are. Thanks. Clerk. Thank you. So, the first will be D. Cash a postal order. As I told you, cash a postal order to exchange a check into the paper money. The second will be C. Answer C. Send a parcel by airmail. Customer, I want to send this parcel to Andijan. How much will it cost? Clerk. It's 80 sum per kilo. Clerk. Let me wait and I'll tell you how much to pay. Customer. All right. How much will it cost by air? Clerk. 132 sums per kilo. Do you want to send it by air? Customer. Yes. It'll get there much quicker. Clerk. Your parcel is 2.5 kilograms. So it will cost 330 sums. Customer, here you are, thank you, clerk, thank you. The next dialogue. Answer 3B. If your answer is the same with mine, you were right. Send a telegram. Customer, I'd like a telegram form, please. Clerk, here you are. Customer, how much does the telegram cost, please? Clerk, it depends on the number of words. 4 sums per word for an ordinary telegram. An express telegram costs 8 sums per word. Customer, thank you. Clerk, not at all. 4. A. If your answer is the same with me, you will write. Send a registered letter. Customer, I would like to send this letter. How much will it cost? Clerk, let me wait it. Then I'll tell you how much to pay. It's 15 sums. Customer, okay. And how much will it cost by registered post? Clerk, it's 30 sums for letter up to 20 grams. So, thank you very much for your attention, and let's go on to the next activity. Activity number 4A. Work in pairs. Take turns to be a customer and a clerk in the post office. How many dialogues can you write and can you make? Can you make 4 dialogues for each if you want? The first, you want to send a letter. The second, you want to cash a postal order. Third, you want to send a parcel. Fourth,
You want to send a telegram. So, what is the telegram writing? A telegram is a very short and to the point message sent by telegraph, sent from one place to another place. A telegraphic message, fast but expensive. A telegraphic message is written in capital letters. And the fourth, no punctuation marks are used in telegrams. The next slide is the example to the telegram writing. Here is in the picture you can see the telegram. Today, mostly people do not use this kind of communication because it's more expensive, and we all have internet and different means of communication besides telegram. But you students should know what the how the telegram writing is. So here are some examples of telegram writing. Football star taken to hospital. As you see in this sentence, all the letters are capital. Rappers arrested in crackdown on Thailand protest. Here are some examples of telegram writing. Now, pupils, for conclusion, I want to tell you the homework. The homework is to read and write your own telegrams. Here is the example. You have it in your book. Please open it and read and write that telegram. So, for the end, I want to tell you that education is most powerful weapon which you can use to change the world. The future is in your hands. I believe in you. Believe in yourselves. Goodbye. Thank you for your attention. Nafaqat muvaffaqiyatga erishish, balki hayotingizni mazmunli qilishga intiling. Albert Einstein. Farzandingiz birinchi qiyinchilikka duch kelganda tushkunlikka tushadimi? Beparvo va harakat qilmaydimi? O'qituvchilar va psixologlar tasdiqlaydilar. Zamonaviy bolalar o'qishga qiziqishni yo'qotmoqdalar. Ota-onalar ehtimol ilgari o'qimishli va intizomli o'quvchilar bo'lishgandir. Lekin bugun nima o'zgardi? Qattiq tartib va intizom yo'qoldi va o'qishga bo'lgan qiziqishning yo'qligi yanada ravshan bo'ldi. Bundan tashqari, hayot sur'ati va tarzi tezlashdi. Har bir bolaning rivojlanishga ehtiyoji bor va barcha bolalar qiziqish uchun, ammo kattalar ularning qiziqishi va mustaqilligini rag'batlantirishmaydi. O'rganishga bo'lgan qiziqish o'quvchining o'ziga bo'lgan javobgarligiga bog'liq. Aksariyat o'qituvchilar bolalarning o'qishga qiziqtirishni maqsad qilishmaydi. O'qish, ayniqsa boshlang'ich sinflarda, ijobiy his-tuyg'ular bilan doim ravishda rag'batlantirishsiz bo'lmaydi. Maktabda, ijodda yoki sportda har bir o'g'il va qiz uchun g'alaba hissi muhimdir. Ammo bu yoshda bolalar kichik muvaffaqiyatlarni unutishadi. Bolada o'qishga bo'lgan qiziqishni uyg'otish uchun nima qilish kerak? O'qishga bo'lgan qiziqish va maqsad. O'qilayotgan narsadan zavqlanishni his qilishi va nima uchun buni qilayotganini tushunishi kerak. Maqsad qo'yish va ularga erishish, ya'ni rejalashtirish va o'z harakatlarini boshqarish, o'ziga bo'lgan ishonch, muvaffaqiyat o'ziga bog'liqligini anglash, qiyinchiliklarni yengish va vazifalarni oxirgacha yetkazish qat'iyligi. Haqiqiy qiziqish har doim bosim bilan emas, balki yorqin taassurotlar bilan bog'liq. Aks holda, o'rganishni yomon ko'rishga olib keladi. Uning tasavvurida sayr qilish va yangi dunyo ochishingiz kerak. O'zini hurmat qilish, maktabdagi baholar bolalarning shaxsini emas, balki bugungi bilimini baholash ekanligini eslash foydali bo'ladi. O'quvchilarni rag'batlantirish va maqtash. Bolalar tanqidni qabul qilmaydi. Ularning miyasi faqat maqtovga javob beradi. Olimlar MRT yordamida maktab o'quvchilarining miya faoliyatini o'rganishdi va 8-9 yoshli bolalarning miyasi mas'ul bo'lgan zonalar faoliyati tanqid qilinganda o'zgarmaganligini aniqladilar. Masalan, bu noto'g'ri javob. Bu yoshda bolalar o'z xatolaridan saboq ola olmaydilar. Faqat 12-13 yoshdan boshlab o'spirinlar xato va xatolar haqidagi xabarlarga emotsional munosabatda bo'lishadi va o'zlarining salbiy tajribasidan foyda olishlari mumkin. Ehtimol zamonaviy bolalar uchun eng foydali mahorat bu ma'lumot oqimiga moslashishdir. Farzandingizga katta ma'lumotdan asosiy narsani olishga o'rgating va shunda unga muvaffaqiyat uchun eng muhim narsani topishni o'rgatgan bo'lasiz.